Do'stlar, shu turishi 2,5 million so'm. Bu kattasi 3 million 200 ming so'm. Mana bunaqa high-techlarimiz 3 million 600 ming so'm. Do'stlar, yumshoq mebelni arzon birinchi qo'l joyiga yetib kelganman. Andijon tumani, Mirobod mahallasidan. Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz, aka? Yaxshi keldingizmi? Do'stlar, bu narxlar kredit yoki boshlang'ich to'lov emas. Shu mebellarni shu turishini narxi bo'ladi. Kamiga bu narxlarni ichida vodiy bo'ylab доставка lari ham mutlaqo bepul, aka, siz obunachilaringizga deyapti. Mana bunaqa yangilik, mexanizmli ishlar bor ekan. Aka, 6,5 million dedik. 6,5 million so'm. Buni yog'och hissasini, qolganlariniki terak, ichlari пружина, pampers, расход lari zo'r qilingan. Meduza modelimiz. Aka, bu nechi pul? 5 million so'm. Bular katta размер, 4,30 ga 2,30. Mana Chester ham bor ekan, do'stlar. Chesterni kattasi 4 million. Hammasida materiallari, мышь, ichlari pampers, пружина, качалка lari 19 emas, 22 плотный. Mana yerda yarim Chesterni kichkinasi bor ekan. Aka, nechi pul bu? 4 million so'm. 4 million so'm. Endi, do'stlar, O'zbekiston bo'ylab telefon qilaveringlar. Boshqa viloyatlarga ham iloji boricha arzonroq shopir topib beraman, aka, siz obunachilaringizga deyapti. Xudo xohlasa, mana bu yerda Meduzani kichkinasidan bor ekan. Aka, bu nechi pul? 4 million 200. 4 million 200 ming so'm. Do'stlar, ekrandagi nomer Abdurahmon aka nomeri bo'ladi. Telegram, WhatsApplar bor. So'rasanglar, kataloglar ham tashlab beradi. Aka xohlagani, yoqqanidan ranglari bor. Telefon qilaversin, bundan tashqari заказ ga desa ham, masalan, 2,5 millionligingiz yoqdi, lekin mayog'ini uzaytirib bering desangiz, uzaytirib ham, xullas, buyurtmaga ham qilib beraverar ekan, xudo xohlasa.